qadrli tomoshabinlar, o'rtoqlarim, bugungi mavzuyim, ya'ni Xitoyda o'quvchilar qayerda turadi. Bir xillash kvartira olib ketishadi, o'sha alohida xonadonga yokida, kimdirlar o'sha apshagalarda, yotoqxonalarda, o'quvchi yotoqxonalarda turishadi. Masalan, men hozirgi temam, ya'ni mavzu mashu o'zim yotoqxonam haqida bo'ladi. Shu nech pul, qanaqa, nima, xullas o'zingizlar ko'rasizlar. Bo'lmasa sekin ketdik. Mana bu hozir bizda shunaqa hol. Men o'zim 2-etajda turaman. Shunaqa baland etaj emas. Shu yotoqxonamiz 12 etajli. Mana xona bu yo'l tomonida joylashgan, ya'ni 222-chi xona. Endi hayot qo'yganman, o'sha bezovta qilmaylik. Shunga bo'lsa ketdik. Qarabsiz. Xush kelibsizlar. Mana mana xonam. Xo'sh, xonam endi janaqa zo'r deya olmayman, chunki boshqa o'quvchilarni xonasini ko'raman. Bu darajada yomon emas. Endi qo'sti emas. Yashasa bo'ladi. Shunaqa mana. Balkonimiz bor. Xullas, mana mana shunaqa joy. Aytganimda shu 2-etajda turaman. Mana. Mana yotoqxonam. Baholu deyiladi, ya'ni 8-chi yotoqxona. Endi to'g'ri azgina palapatchiroq xonam. O'l bo'lmaydi mos. Xo'sh, bu yerda shu odatda 2 kishi turishadi. Har bir o'zi yotoqxonalar har xil bo'ladi-da, ya'ni demoqchi bo'lganim, bir xil yotoqxonalarda ya'ni bitta mash katta bino faqat o'g'il bolaga tegishli, yana bitta bino faqat qizlarga tegishli bo'ladi. Yoki de ba'zi universitetlarda har xil bo'ladi. Ya'ni o'sha bitta binoda o'g'il bola ham, qiz bola ham xonasi bo'laveradi. Masalan, mening xonadoshim hozir o'sha Bolgariyadan kelgan bitta qiz, ayo hazillashdan bitta bola, yoshlari katta, ular til kursida o'qiydilar. Endi hozir uyda yo'q ekanlar. Ular haqida ham keyin yana bir video qilaman, xudo xolasa. Xullas, mana mashmani xonam. Endi to'g'ri, jonoqa zo'r mas'ul, lekin bilib qo'ygan yaxshi. Bizani xona kuniga 45 yuan turadi. Endi agarda shu platniy kelayotgan o'quvchilar bo'lsa, o'zining hisobidan unda o'sha 45 yuan kuniga to'lanadi. Agarda xolasa, shu boshqa kvartira olib chiqib ketish ham mumkin. Endi to'g'ri, aytishim mumkinki, qimmat ekan. 45 yuan taxminan bizani o'zbek so'mida shu 50 ming so'm atrofida bo'ladi kuniga. Yotoqxonamizgina palapatch bo'lganiga aytdimizlar. Endi agarda tozalab qo'yganimda unda qanaqadir nima desa bo'ladi, rasmiyatchilik bo'lib qolardi, yo bo'lmasa o'z bo'lmachilik bo'lib qolardi. Xullas, tabiiy holini ko'ringlar dedim-da, qanaqa bo'ladi. Mana mamma bizani o'sha xonadoshimni o'quv stoli, mana o'quv stolim, ya'ni shu dars taylar bu bo'ladi. Xo'sh, mana bu Carrefour, mana toshbaqacham. Uni ham bir kichkina. Mana xullas, mana gulliga qiziqaman. Shunga endi xonani chiroyliroq bo'lib tursin deb mana ham gullar bor. Endi bab o'simli yokida biron jonzot boq. Yaxshi demoqchiman, baribir menga yoqadi. O'zbek do'p har doim tepada turadi bizda. Ikkiga o'sha oshyasi o'dik qo'ldan kelgancha. Endi o'xshamagan chiqsi yo'q. Xullas, shunaqa gaplar. Nima sababdan xonadoshing boshqa millat vakili, nima sababdan o'zbek emas? Chunki
kelsa bar xonadoshim o'zbek bo'lganlar, ular boshqa universitetga ketganlar uchun o'sha o'zi aslida aytib qo'yasiz-da, masalan, biror xonadoshingiz ko'chib ketgan bo'lsa, iltimos menga iloji boricha shu Osiyodan bo'lsin desangiz yoki shu Qozog'iston, Qirg'iziston, qo'shni davlatlardan desangiz shu harakat qilib beradi. Agarda o'sha biror vatandoshingiz kelsa, iloji boricha shu vatandoshingiz bilan qo'yadi, chunki orada hech qanaqa konflikt bo'lmasin degan maqsadda ham. Endi bularni menga qo'yganlarining sababi chunki yoshlar katta 89-yilda. O'shaning uchun unaqa konflikt bo'lishi menimcha mumkin emas. Juda ham yaxshi inson deb demoqchiman. O'shaning uchun qo'yganlar deb qo'yishgan deb o'ylayman. Endi keyingi safar endi bular bu yil bitirib ketsalar balkim o'sha boshqa biror o'zbek kelsa o'zbekni qo'yishligi ham mumkin. Yotoqxonaga o'sha ozgina o'g'irilib qolgan o'sha bino bo'lishiga qaramasdan bizda yaxshi tarafi bor. Endi televizor bor desam bo'ladi. Jana faxrlanib aytaman, chunki kelganimdan beri hali umuman ko'rmayman. Birinchi kelganimdan Xitoy seriallarini ko'raman, Xitoy kinolarini, o'sha anaqalarini ko'raman, axborotlarini deymiz, lekin bu ko'rilmaydi bu aniq kelgan. Yana bitta quvonarli tarafi o'sha xarajatlik bor, muzlatgich bor bizda. Endi boshqa universitetlarda bir xillarda bor, bir xillarda yo'q-da. Har xil ikkiga konditsioner bor. Keyin bu yotoqxonani ozgina qiyroq tarafi, ya'ni bir xil universitetlarda chiroqqa pul to'lanmaydi, lekin bizda to'lanadi. Ko'pchilik o'z universitetlarda to'lanmaydi, lekin bizda chiroqqa pul to'lanadi. Ya'ni shu pul to'lab qo'yasa, tugashi bilan o'chadi. O'chgandan keyin shu WeChat orqali yana to'laysizlar. Keyin yana avtomatik tarzda yoqilaveradi. Mana shu tomoni ozgina qiynab qo'yadi, lekin suv tekin, chunki emas, shu boshqa bir universitetlarda platniy bo'ladi, shu pulli, shu kartochkangizga pul solib olasizlar-da. Shu chiroy o'chiryoqadigan tegida shu anaqasi bo'ladi, shuni tiqib qo'yasizlar. Suv yoqiladi. Cho'milib bo'lib, yuvinib bo'lib, kelgan olib tashlaysizlar, shu yerdan pul yechib oladi. Lekin bizda shu shu suv tekin, lekin shu chiroq. Bir xil ba'zi universitetlarda hamma narsa tekin bo'ladi, ya'ni chiroq ham, shu svet ham tekin bo'ladi, yotoqxona ham bu darajada qimmat bo'lmaydi. Endi hamma yotoqxonalar har xil to'g'risini aytish kerak. Rostdan ham har xil yotoqxona, unaqa bitta standart yotoqxona yo'q menimcha. Ana o'xshab o'sha Shanghai Taiping dasha deyiladi, ya'ni Shanghai Finance and Economics University deyiladi. O'sha universitetda yotoqxonasi mana shunaqa holda. Endi 2019-yilda xudo xohlasa boshqa o'sha yotoqxonaga ko'chiladi deyishmoqda. Bizda ikkita kampus bor. Hozir bu birinchi kampusda turaman. O'qishim ko'pincha ikkinchi kampusda bo'ladi. Xullas shu ikkinchi kampus tomonga shu yangi bino qurilayotgan ekan, chunki bu bino ancha eskirib qolgan, lekin shunga qaramasdan o'quvchilar hozirgacha turadi. Bizda bu kampusda ikkita yotoqxona bor, bittasi ixolo, bittasi baholo deyiladi, ya'ni 8-chi va 1-chi yotoqxona. 1-chi yotoqxona bilan bu yonida nima farqi bor? U yo ozgina yengiroq, sharoitlari ham yaxshiroq. Endi bu yerga keladigan bo'lsak, masalan, mana ko'rgan bo'lishingiz mumkin, Aboy, ya'ni bu o'zim yopishtirganman, chunki birinchi kelganimda xona bu darajada zo'r bo'lmagan to'g'risi. Endi men 222-chi xona desa ko'zlarim chiqib ketgan. Endi chiroyli xona ekanmi deb, xonasi ham yaxshi bo'lsa kerak deb o'ylaganman, lekin shu xonaga kirsam unchalik zo'r bo'lmagan. Endi haqiqatan ancha qiyin sharoit bo'lgan. O'shanda kelgan darhol shu apoy olib yopishtirib, xonani keyin bakalavrda xolisa to'rinchi yo'lda bo'laman deb ozgina bo'lsa ham qo'ldan kelgancha yashashga chiroyli sharoit qo'ldim. Mana bu rasmdagi hozir o'rtog'im yotoqxonasi. Yashayotgan hamma yotoqxonalar har xil. Bu yotoqxona hozir o'sha Urumchida joylashgan o'sha universitet yotoqxonasi. Bu bo'lsa Shanghayda bu ham, ya'ni pedagogik universitetini o'sha yotoqxonasi. Buni ko'rishingiz mumkin. Mana bunisi bo'lsa, shu bu ham Shanghaydagi, ya'ni Baiguidan shu Jahon tillari universiteti. Mana mashi har xil endi o'ziga yarasha. Masalan, yana bir xil hozir mana oxirgi ko'rgan ikkita, ya'ni shu Jahon tillari universiteti bilan pedagogik universitetini yotoqxonalar ularga yotoqxona emasda, o'quvchilar yashaydigan yotoqxona emasda, ya'ni mehmonxona beriladi.
yıldızlı, 4 yıldızlı mehmanxonalar beradi. Mesela şu Jahon Tili Universitetida bazı okuyucularga şu yotoqxonani o'rniga şu mehmanxonaga joylashtiriladi, ya'ni ular mehmanxonada turishadi. Endi bu nimadan dalolat, ya'ni şu xonalar yetishmovchiligi, ya'ni bino yo'qligi sababli shu mehmanxonaga joylashtiriladi. Yani bizda mehmanxonamiz bor, lekin bizda shu boshqa o'quvchilar yotoqxonasi bo'lgan sababli biz bu yerda turamiz. Xullas, soyabla. Video yoqadi deb umid qilaman. Likeingdan ham yana xohlasa yana qiziq ma'lumotlar yana video olishga harakat qilaman. Katta rahmat.